Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xush kelibsiz. Alloh ikki dunyo saodatini bersin. Men prezident bo'lish harakatida davom etaman. Mutlaqo davom etamiz albatta, Xudo xolisa. Partiya nima bo'ldi debdilar? Partiyani Xudo xolisa endi qani endi men bu hozirgi saylov oldi. Amaldagi prezident ham lozinglarida inson har bir insonning qadr qimmati bor deb va'da beryaptilar. Endi inshaalloh qani yangi 5 yillikda qadr qimmatimizni bir o'lchab ko'ramiz endi. Ochaman Xudo xolisa, endi o'zimni partiyamni ochaman inshaalloh. Boshqa bir partiyalarga a'zo bo'ldik. Endi baribir bu narsalarni bilmadim u. Alisher Qodirovni musofirlardan soliq olinishi kerak degan taklifiga nima degan bo'lardingiz? Da, Alisher Qodirovni musofirlardan soliq olinishi kerak degan taklifiga nima degan bo'lardim? Endi o'zi odam O'zbekistonda hozirgi paytda sharoit qiyinligidan kelib chiqqan holda chet elga borib arzimaganda, to'g'risini aytsam, arzimagan bir 300-500 dollarga ishlashadi. Men bilmadim ta'lim, to'g'risimi, hech kimni haqorat qilmoqchi emasman. Menga qizig'i ham yo'q, kim bilish bil topishini. Endi bu qora ishda ishlovchilarga katta pul to'lanmaydi. Mo'sh maksimum 1000 dollar olar, to'g'risini aytsam, 1000 dollar ham hozir normal yashashga yetmaydi ochiq. Bizga shunaqa o'zi jamiyat tuzish niyatimiz bor edi. Agar biz iqtidorga kelsak, men agar prezident bo'lganimda men harakat qilardim. Xatabi eng kam oylik 500 dollar bo'lib, o'rtacha oylik 1000 dollar atrofida bo'lish. Albatta buni qilishni xolash kerak. Xolasang Alloh o'zi yo'l ko'rsatadi. Albatta bu bir kishi bilan bo'lmaydi. O'shaning uchun aytaman, agar biz iqtidorga kelganimizda mana shunaqa narsalarga harakat qilardim. Chunki hayot qimmatlashda davom etaveradi va har bir davlatda yashovchi har bir vatandosh uni bemalol sotib olish sharoitiga ega bo'lishiga, masalan, siyosiy boshqaruv yoki bo'lsa davlat raisi harakat qilish kerak bo'ladi. Endi Alisher Qodirov balki qanaqadir masalada men bilmayman, nima maqsadda aytgan, har bitta gapni to'g'ri qabul qilish ham noto'g'ri hisoblanadi, uni bir o'rganib ko'rish kerak, balki uni o'zini bir siyosati bordir. Lekin men bunga qo'shilmayman, qo'shilmasligim chunki o'zi masalan boya boshida aytdim, vatandoshlik qiynalgandan keyin qatkadir bor musofir bo'lib ko'ramiz videolarda ham masalan 50 talab, 60 talab bitta xonada yotib qiynalib, mo'sh 300 dollar olar, mo'sh 500 dollar olar. Ulardan keladigan pul ham kichkina pul emas, O'zbekistonga pul kirib kelgandan keyin undan nalog olmagan taqdirda ham u pulni kirib kelishidan foyda juda katta O'zbekistonga. Va shuncha pulga baribir ushalarni bola chaqasi nima deydi? Xarajat qilib baribir yashaydi va bu pul masalan O'zbekistonning ichida qanaqadir xarajat qilinadi, tovar oborot bo'ladi shuncha pulni hisobiga masalan. Musofirda ishlayotgan har bitta do'stlarimiz kelayotgan puli o'zi kelguncha o'zi oilasiga borguncha o'zi pul to'lab keladi, u tekinga kelmaydi va shuning uchun. Shuni aytaman, shu yo 300 dollar maksimum 500 dollar pul topadilar. Ular kelincha menimcha 50 dollar yo'q qoladi. Nera ketadi u pul? Yargan bankasidan to'laydi, to'g'rimi? U banka bu yerda faoliyat yuritgani uchun nalog to'laydi. Perevodlar ham nalog to'laydi. Masalan, sizlar yuborgan puldan masalan bir do'konga kelsa, masalan Korzinkaga girsa, Korzinka do'konidan girib savdo atsa, savdo qilsa, masalan o'sha Rossiyadan kimdir pul jo'natdi, boringki 300 dollar jo'natdi. 300 dollar pulni olib, 300 dollar bo'lib kelmaydi, va to'lovlari bor, tekinga kirib kelmaydi u pul. Bor 295 dollar kelar. O'sha pulni masalan Korzinkaga borib, borki o'sha 100 dollarni maydalab 1 million borib Korzinkaga borib savdo qilsang, padaxotning nalog oladi. Sandan oladi o'sha nalog. U ham nalog. Yana nimaga nalog to'lash? Короче. Ana 3 dollar nalog to'lanadi. Ana aytaylikki, 3 dollar nalog to'lanadigan bo'lsa, Rossiyadan pul yuborsang, nechta odam bor ekan, chet elda ishlab yurgan 1 million ta bor deylik. Ana sizlarga 3 million dollar pul. Mana xabarim yo'q, nechta pul nalog to'lanishidan, yo nechta pul to'lanishidan xabarim yo'q, to'g'risi O'zbekistonga kelguncha pulda. Agar shunaqa bo'lgan taqdirda, prosta o'shan o'zini agar shunaqa bo'lgan taqdirda 3 million pul bor. Yo'q, odam hayron bo'lasa, mana masalan, migrantlarni jo'natayotgan puldan O'zbekistonning taraqqiyotiga hech qanaqa foydasi yo'q. Haqiqatda bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy vatanparvar bu. Ha, haqiqiy vatanparvar bo'linglar deyaptilar. Xo'p, siz haqiqiy vatanparvar bo'ladigan bo'lsangiz, bizani qazilma boyliklarimiz qatga ketyapti. 30 yildan beri bizani qazilma boyliklarimizga nima taraqqiyot bo'ldiki u qazilma boyliklardan? Faqat hozir davlat, menimcha,
yana bir yildan keyin 50 milliard qarz bo'ladi. Mutlaqo shunaqa qarz bo'ladi bu davlat bu ketishida. O'shandan gapiring siz vatanparvar bo'lsangiz. Bu oltinli qatga ketyapti masalan. Qaysi bir vatanparvar O'zbekistonning gazini palonchi yilgacha sotib qo'ygan deyshat. Mashinadan gapiringlar vatanparvar bo'lsanglar, televizorga chiqib qolsin. Yo'q bo'lmasa bizga sharoit yaratib beringlar. Bizni televizorga chiqib bir muxolif siyosatchi bo'lib gapiringlar-da. Chiq gapiradigan gap ko'p bo'lsa, to'g'ri 600 ta 700 ta odam ko'radi. Bizani ham millionlab odamlar ko'rsin. Ana o'shanda biz sizlar bilan bahslashamiz. O'sha debatlarda, boshqalarda. Qatta yo'q. O'zbekistonga kirib keladigan migrantlarni arzimagan pulidan gapirishadi. O, bu boy davlat u, nechta trillion zaxirasi bor bo'lgan davlat. To'g'rimi? Ekonomikadan endi gapiriladigan bo'lsa deyman-da. Emigrantlarning rasxotini kamaytirish iloji yo'qmi? Bilasizmi? Kimmidir qanaqadir rasxotini kamaytirishi iloji umuman yo'q, aziz do'stlar. Chunki bu hayotda har kim to'laqonli rasxotni kamaytirib o'ylashi o'zi noto'g'ri bizga. Bizga bir boy davlatni vatandoshlarimiz. O'zimiz ham haq-huquqimizni chegaralab qo'yamiz-da. Bizga bemalol nech pul yo'qotsam, mamni yo'qotsam, mamni yo'qotsam yetarmikin, mamni yo'qotsam buni yo'qotsam yetarmikin deb yashashimiz kerak emas. Bizga nech pul turadi deb yashashga harakat qilishimiz kerak. O'shaning uchun bizga birdam bo'lishimiz kerak-da. Bu noto'g'ri narsada hech qachon rasxotni kamaytira olmaysizlar bundan keyin. Chunki odam ko'p yer yuzida. Talab katta yetmaydi bundan keyin hech narsa. O'shaning uchun narx qimmatlaveradi. Nimagaki talab bo'lsa, narxi qimmatlaveradi. Bizga qanaq qilib rasxot qilsak, yetarkan, qanaq qilsak rasxotimiz kamayarkan, bu noto'g'ri siyosat. Buni o'ylab qanaq qilib ko'proq pul topishni o'ylashimiz kerak bizga. Biz avtomotorsga nima degan bo'lardiz? Mashinalar qimmatlashdi. Bizning xalqimiz ham ma'naviy, ham moddiy bu anaqa emas, tushkunlikka tushib qolganki, bitta mashina olib haydash bu orzu havas. Ya'ni bundan foydalangan holda o'z avtomotor shu muammolarni ba'zi bir deputatlar ko'tarib chiqadi. Bu muammo bilan odam baxtli bo'lmaydi, bu muammo hal bo'lgani bilan. Bu yerda monopoliya korrupsiyada. Bu yerda mutlaqo o'sha tomirni yo'qotish kerak bu narsa, o'sha korrupsiyani, monopoliyani. 30 yil mustaqillik davri bekor o'tib ketdi, hech narsa bo'ldi, nima bo'ldiki bu? Na birinchi bo'lgan bilim yo'q, mutlaqo nol. Biz haqlimiz bu gaplarni gapirishga, biz vatandoshmiz, bu do'stim bo'li siyosatchiman, men muxolifman. Meni yana ba'zida chegaralab qo'ymoqchi, qo'rqitmoqchi bo'lishadi. Men qo'rqmayman, men aytganman. Men faqat to'g'ri vijdonli bo'lganim uchun ba'zi joylarda noto'g'ri gap gapirganimga uzr so'raganman. Bu degani men kimdandir qo'rqib, men aytganman, men mana shu yo'ldamiz biz, o'sha payt ham aytganman, Alloh qismat qilguncha o'sha mana shu yo'ldamiz biz, qurbon bo'lishimiz kerak bo'lsa qurbon bo'lamiz, qismat bo'lgan bo'lsa oxirigacha boramiz shu yo'l. Mayli, Alloh baxt saodat bersin, sog' salomat bo'linglar.